Alloh subhanahu va taolo ushbu oyati karimadan bizlarga qanday taqvo qilishligimizni uqtirmoqda. Haq subhanahu va taolo odamlar ko'z o'ngidan yiroq bo'lsa-da, o'zlari yolg'iz qolishganida ham robbilardan qo'rqishadi. Va robbilarining azoblaridan qo'rqishadi. Azoblarini birontalari ko'rishmagan, jahannamga tushib ko'rishmagan, jahannamning holatini ko'rishmagan, ammo o'zi bayon etib bergani, payg'ambar alayhisalovatu vasallam ko'rsatma berib qay holatda bo'ladi deb bayon etganlaridan shuni o'zidanoq hali bu g'ayb shu xabarlarni o'ziga tayanib uning azobidan qo'rqadiganlarga Alloh taboraka va taolo ulkan ajrlar va nima bor? Katta kechirim borligini aytadi. Alloh subhanahu va taolo shunday aitsa ham biz uchun muhim bir voqelik. Sam'an va ta'atan, ey Rabbimiz, eshitdik seni so'zingni, itoat ettik deyishligimiz kerak, ammo Alloh taboraka va taolo inna kalimasi bilan boshlaydi. Albatta deydi. Zarra shubha qoldirmoqchi emas Alloh taolo. Robbisidan, ya'ni o'zidan qo'rqadigan hamma uchun. Mag'firat bor, ulkan ajrlar bor. Alloh subhanahu va taolo lahum mag'firatu va ajrun demadi. Ularga mag'firat, kechirim bor va ajr bor demadi. Va ajrun kabir dedi. U ajr katta deyapti. Va asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi zati sudur. Makka mushriklari birov-birovlari bilan gaplashganda pichirlashib gaplashisha boshlashdi. Quloqlariga shivirlasha boshlashdi. Sekinroq gapiringlar, Muhammadning Robbisi bilib qolmasin deyishardi. Alloh subhanahu va taolo oyatda nima dedi? Va asirru qawlakum aw ijharu bihi. Innahu alimun bi zati sudur. So'zlaringizni xoh jahriy ovoz chiqarib qilinglar. Yoki uni sir tutinglar. U qalblarda kechgan narsalarni ham biluvchidir. Qalblarda kechayotgan narsalarni ham Alloh biladi. Ala ya'lamu man xalaq va huwa al-latiful khabir. Alloh taolo shu bayon etmoqchi bo'lgan oyati karimalarimizning davomida yaratgan zot bilmasmidi? U nihoyatda daqiq zarralarni ham anglaydigan har qancha yiroq xabarlardan ham boxabar zotdir deydi. Mana shuni o'zidanoq insonni fe'lini inson o'zi yaratmaydi. Alloh taolo yaratadi. Bu aqida masalasi, sizlar bilaylik. Yaxshi amalmi, yomon amalmi uni biz qilamiz. Imtihonligi tufayli Alloh taolo imkon beradi. Lekin o'sha jarayonni yuzaga kelishligini Alloh yaratadi. Ya'ni biz qo'limizni ko'tarishga ham qodir emasmiz. Hojatga borishga ham qodir emasmiz. Ushatishga ham qodir emasmiz. Ala ya'lamu man xalaqa. Alloh taolo yaratgan zot bilmaydimi deganda nima haqida gap ketgan tepada? Nimani bilmaydimi deyilyapti desa, so'zlarini oshkora gapirishsa ham, uni yashirin gapirishsa ham shuni bilmaydimi deyapti. Demak, Alloh taolo o'zi yaratgan narsalarni, ya'ni insonlarni oshkora gapirganlarini yoki sir gapirganlarini o'zini yaratgani deb atagan deydilar. Insonning fe'lini, hatto ovoz chiqarib gapirganini ham Alloh yaratadi, yashirinini ham Alloh taolo yaratadi degani. Azizlar, mana shu o'rinda alhamdulillah yoppasiga to'at ibodatdamiz. Juda katta yaxshilik ustidamiz. Va yana bizlarni o'zlarini yaxshi Alloh taolo tomonidan berilgan ne'matlari bilan, mahoratlari bilan bizlarni xushnud etishayotganlar bor. Biz ozgina faoliyat yuritdik kamina bu joyda. Lekin ayrim holatlarga guvoh bo'ldik. Boshlangan kuni shu yaqinroqda o'tirgan bir akamiz bor edilar. O'g'illarini chiroyli o'tib ketganidan albatta quvonayotganlar. Lekin shundan keyin o'zlarini sab tortganlarini men hozir e'tirof etamizda. Shu xizmat qandaydir bir odamlardan shuni ajrini olib qolmay Allohdan olaydigan maqsad bo'lsa kerak. Bu nihoyatda katta tarbiya azizlar. Har bir narsani,
Aytaylik, mana shu chiqishlikda Alloh uchun nimanidir maqsad qilib, odamlar nimanidir bilsa-yu, nima bilandir iymonlashsa-yu, mukofotini Allohdan olsak deymiz. Sizlarda ham mana shunaqangi his bo'ladi. Hammada shunday bo'lsa, ana o'sha to'g'ri yo'lda. Insonlar dunyoda olqish yoki qandaydir bir yana qutlovlar bilan mukofotini dunyoning o'zida olib qolsa, oxirata hech narsa qolmasligi mumkin azizlar. Shuning uchun har bir ishni xolos niyat bilan, ya'ni niyatni xolisligi bilan harakat qilishlik kerak. Lekin Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhi salovat va salom orqali bizlarga bir nihoyatda katta narsani o'rgatgan. Ha payg'ambar alayhi salom o'rgatganlar. Lekin Alloh taolo o'rgatgan deyapmiz. Insonlar fe'li bilan qilgan yaxshi amallarni Alloh taolo yaratib bermasa bo'lmasligi uchun. Imom Buxoriy rahimahulloh sahihlarida bir hadis rivoyat qiladilar. Hadis sharifni Abdulloh ibn Umar radhiyallohu ta'ala anhu rivoyat qilganlar. Yani Hazreti Umar ibn Hattab'ın oğluları. An Abdillah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu qal, qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, inna minash şecarati şecara, la yasqutu varakuha, ve innaha metalul muslim, fahaddithuni ma hiya, fawaqa'an nasu fi şecaril bavadi, قال عبد الله فوقع في نفسي انها النخله فاستحييت ثم قالوا حدثنا يا رسول الله قال هي النخله عبد الله ابن عمر رضي الله تعالى عنهدان روايت qilingan hadis sharifda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir gal sahobalar bilan o'tirib ularga qarata bir savol tashladilar daraxtlarning ichida bir daraxt bor uni bargi to'kilmaydi O musulmonga o'xshaydi dedilar. Davomidan fahaddithuni ma hiya? Fahaddithuni ma hiya? O'sha daraxt nimaligini menga aytinglar dedilar. Sahoba ikromlarning xayollari atrofdagi har xil turli tuman daraxtlarga ketdi. Oxiri Mana shu o'ylanishliklar jarayonida Abdulloh ibn Umar 10 yosh bo'lgan ekanlar. Hadis rivoyat qilgan zot. Meni xayolimga o'sha payg'ambar alayhisolatu vasallam aytayotgan daraxt musulmonga o'xshaydi degan daraxtlari xurmo bo'lsa kerak deb turdim. Lekin otam Umar radhiyallohu anhu, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu ta'ala anhu kabi katta sahobalarni oldilarda men uyaldim. Ya Rasulullah şu hurma bulsa kere degeni üyeldim. Hayal kılıp durdum da. Sahabe-i kiramlar bunu tapışmadı. Peygamber aleyhissalavatu vesselam onu hurma deyip ettiler. Sahabe-i kiramlar kim tarkalıştı Peygamber aleyhissalavatu atraflarından. Hazreti Umar o'g'lilari Abdullohni yetaklab uylari tomon ketayotganlarida 10 yoshli bolakay otalariga qarab otajon dedilar. Ha bolam deganlarida men payg'ambar alayhi salovatu va salom savol bergan vaqtlarida o'sha daraxt nimaligini biluvdim. O'sha daraxt xurmoligini biluvdim. Lekin Hazrat Abu Bakr va siz kabi kibor sahobalarni oldida mahmadonalik qilib aytishlikdan biroz uyaldim men. Hazreti Umar ibn Hattab radıyallahu ta'ala anhu bolalarini mundoq boshiga erkalab qo'llarini tekizib, aytmaysanmi? Umarni o'g'li topdi deb suyunmaymanmi deganlar. Ha, bolani orqasidan quvonishlik bor. Bo'lmasa edi Hazreti Umar unday qilmasdilar. Quvonaylik, orqasidan quvonadigan, yaxshi so'z eshitadigan bo'lsin, ammo lekin biz buni o'zimiz xohlamaylik, atrofdan bo'ladigan bo'lsa biz uni qabul etaylik, biz uni ne'mat bilaylik, biz uni yaxshilik ekanligini doim his qilaylik. Shu hadisi sharifni bir qarashda kichkinagina hadis sharif. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir daraxt nomini aytibdi, topilibdi deyr e'tiqodi bor yoki yo'q odam. Ammo e'tiqodi mustahkam, ixlosli odam, ilm bilan, ma'rifat bilan, ixlos bilan yondashgan odam bundan katta narsa topadi. Payg'ambar alayhi salovatu vasallam mu'minni nimaga o'xshatdilar? Xurmoga o'xshatdilar. Xurmo daraxtini asos sifatlaridan biri bir dona bargi to'kilmaydi, chopib olinadi. Mu'min inson mu'minligida, mehribonchiligidan, mu'minlarni yaxshi ko'rishligidan, mu'minlarga soya solishlikdan charchamaydi, xurmo daraxtiga o'xshasin deganlar payg'ambar alayhissalom.
Mo'min bugun mo'minni yaxshi ko'rib, ertaga yomon ko'rib qolmaydi. Mo'min mo'mini doim sevadi. Mo'min mo'mini haqiga duo qiladi. Mo'min mo'mini adashmasin deydi. Toyilmasin deydi, yiqilmasin deydi. Yuzi ikki dunyoda yorug' bo'lsin deydi. Ulamolar hadis sharifni bayon etganlaridan keyin bir qancha ko'rinishlarni keltirishadi. Ya'ni hadis sharifdan olinadigan foydalar bobini alohida yoritishgan. Mana shu pedagogik go'zal bir uslub asosan. Odamlarga bir narsani bildirishlikka inson rag'bat bilan yashashlik kerakligini olinadi. Ya'ni payg'ambar alayhisolatu vasallam qaysidir bir ishlarini, zaruratlarini qilib ketavermasdilar. Nimadir yaxshilikni sahobalarga ulashardilar. Ulashishlikda ularda bir yaxshi bir o'xshatma yoki savol bo'lmasa, o'zlari savol tug'dirardilar. Savol javob uslubi bilan insonlarni zihniga eng yaxshi ilmlar o'rnar ekan. Ya'ni ilm eng yaxshi o'rnashi shu uslubda bo'lar ekan. Savol tashlanganda butun insonning qobiliyati mundoq ochilib turar ekan. Nima deylarki, shuni javobi nima ekan der ekan. Biroz kutilar ekan. Keyin javob berilganidan keyin haligi ochilgan qalbga, zihinga haligi bilingan narsa shundoq kirib qoladi, umrbod esdan chiqmas ekan. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning mana shunaqangi go'zal uslublari bo'lgan. Güzel üslubları bugün. O'xshatishlik ulamolar aytadi. Vaz, nasihat, ma'ruza üslubida bir narsani bayon etishlik uchun boshqa narsadan zarbul masal sifatida foydalanishlikni dalil olsa bo'ladi deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam mo'minni qanaqa ekanligini, mo'min qanaqangi mehribon, mo'min atrofdagilarga soya salqin soladigan, mo'min doimiy ravishda mo'minlik sifati to'kilib ketmaydigan, balki mustahkam turadigan deb xurmoni tanlab o'xshatdilarmi deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bu uslublaridan inson bir narsani odamlarga yetkazishlik uchun boshqa narsalarga tashbih qilib qiyoslab ma'noni yetkizsa bo'ladi deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni mana shu muborak uslublarini o'zidan olinadigan narsalarni e'tiboringizga 9 ta narsani sanagan ulamolarimiz va shuni bayon etsak. Istihbabu ilqoil alim al-mas'ala ala ashabihi li yuqbiru afahum va yuraghibu fi at-tafkik. Demak, mana shu hadis sharifdan olinadigan foydalar shuki, oralardagi biror bilimdor inson odamlarga bir masalani tashlab, ularni o'sha masaladan boxabar qilib bildirib qo'yishlikni olsa bo'ladi. Javazul ilg'az ma'a bayanihi. Odamlarga bir jumboq narsani bayon etishlik bilan avval jumboq holatda keltirib, keyin bayon etib bersa bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadis shariflaridan o'sha biz yuqorida aytganimiz odamlarni zihniga yaxshi joylashsin uchun savol-javob uslubidan foydalanishlikni olsa bo'ladi. Mana shu hadis sharifni o'zidan katta ulug'lar bilan turilgan bo'lsa, birinchi gapirib yuborishlikdan ehtiyot bo'lishlikni olinadi deydi aslida. Bilib turilgan, aniq kattalar bilan turilgan bo'lsa, o'shalar sen ham aytchi deb aytmaguncha, siz ham bir gapiringchi, fikrlar bo'lsa aytingchi demaguncha mahmadonalik qilib bo'lmasligini olinadi deydi. Mana shu jihatda ham bugun rosa og'riqli nuqtalarimiz ko'p. Hadisi sharifdan mana shu inson hayo bilan yashashligini olsa bo'ladi deydi. Ya'ni Hazrati Abdulloh ibn Umarda nima bo'ldi desa, o'zi bilimda bolalarcha harakat qilganlarda yo Rasululloh yoki bo'lmasa sahobai ikromlar u kishiga o'qtalib qarab bir nima devorda deyishmas edi. Mana shu hadis sharifni o'zidan bola yoshligidan oq salohiyatli kamolati go'zal bo'lishligi uchun luqmani yaxshilashlikda olsa bo'ladi deydilar kerakmiz. Hadisi sharifdan ulamolar aytishadiki, birov bir narsadan uyalishligini ikki jihati bo'ladi asosan. Yomon hayo bo'ladi, afzal hayo bo'ladi. Yomon hayo degani, men yoki siz yoki men bir joyda darsda o'tiribman. Yoki mana shunaqangi jarayonda bilmagan narsamiz bor. Namozimiz, ro'zamiz yoki nimadir haqida. Shu narsani hozir so'rasam uyalaman domladan, ustozdan deb indamay so'rashlikdan uyalishlik, ehtiyoji bo'la tursa-da so'ramaslikni yomon hayo deyiladi. Ammo lekin boshqalarni ulug' sanab,
Hazreti Umar ibn Abdullah ibn Umar otalaridan Hazreti Abu Bakr Siddiqlardan tortinganidek qilingan hayoni ulug'lov hayosini esa maqtalgan hayo deb qaraladi deyiladi. Mana shunaqangi go'zal fazilatlarni, ya'ni ilmni ziyoda bo'lishligi. Mana shu ilm ortishligi uchun odamlar agar ilm so'rab kelishmasa, bu yoqdagi ilmdon ularga ilm berishlik uchun har qanday yo'llarni topsa bo'lishligini, joizligini olsa bo'ladi deydi. Birgina hadis sharif. Xurmoga o'xshatilgan mu'minlar ko'rinishidagi bir hadis sharifda biz ozroq bayon etganimiz nihoyatda ko'p yaxshiligini olsa bo'ladi azizlar. Alloh subhanahu va taolo bizlarni mana shunaqangi ulug' kunlarga yetkizibdi. Tungi ibodatlarda qoyim bo'ldik. Bir oz qanday bayon etdik bilmadik, ammo-lekin keyin iymonlashdik. Inshaalloh nomamizga bitiladi bu albatta azizlar. Kelinglar, har amalimiz qabul bo'lishligi uchun biz qildikda qo'ydikda emas, Alloh qabul qilgin deb yalinamiz. Mana shu bizni bandalik nomimizdir. Odobimizdir. Doim hayo bizlarni tark etmasin. Bu biz yaqin 10 yil bitta faoliyat yuritdik. Bizi qiblagohlar imomning orqasini ko'rmay olamdan o'tishdi azizlar. Shu yana akalarimizda bo'lgandek narsa bo'lgan bo'lsa kerak. Albatta bu kamolatdan, bu mu'minlikdan. Alloh taolo hammamizni, har bir amalimizni xolis li vajhillah, Allohni yuzi uchun qiladiganlardan bo'lishligimizni nasib qilsin. Amin. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu vassalamu ala rasulillah. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت تجعل الحزن سهلا بقدرتك يا أكرم الأكرمين. Ey Rabbimiz, hiç bir oson ish yo'q. İlla o'zing oson qilsanggina oson bo'ladi. Agar sen xohlasang, aslida mahzunlik keltiradigan narsalarni ham oson, qulaylik va shodlikka aylantirasan. Ey qudrati keng zot, hammalarimizni Parvardigori olam ikki dunyomiz obod aylagin. Har bir buyuklikning orqasida mehnat bor. Ana shu mehnatlardan bizlarni xorg'in etmagin. Parvardigor